Lekin so'nggi paytlarda o'zini qonundan ustun qo'ygan, tadbirkorlarga bosim qilib, ularning biznesini egallab olishga harakat qilayotgan, iqtisodiyotimizga jiddiy putur yetkazayotgan, murakkab moliyaviy jinoyatlar sodir etayotganlar, o'zini qozi deb hisoblagan odamlar o'rtasida oldi-berdi masalalarni hal qilib yuborgan ayrim jinoiy to'dalar ham paydo bo'lyapti. Buni ham yashirishimiz kerak emas. Bu ham iqtisodiyot rivojlangani sari oldimizda mana shu xavf-xatarlar ham paydo bo'lyapti. Eng achinarlisi, oson pul topaman degan ilinjida bo'lgan, bilagida kuchi bor ayrim sportchilar ham bunday jinoiy to'dalarga qo'shilib qolgani bizni xavotirga solyapti. Yana bir yomon jihati, O'zbekiston fuqarolaridan iborat jinoiy guruhlar ayrim chet davlatlarda ham mavjudligi yurtimizning xalqaro obro'yiga salbiy ta'sir ko'rsatmoqda. Hamma eshitib olsin. Hamma bunday jinoiy to'dalar faoliyatiga chek qo'yish kuchimiz ham, qudratimiz ham yetadi. Buni albatta bunga yo'l qo'ymaymiz va buni yo'l qo'yishga butun jamiyatimiz bilan albatta kurashamiz. O'zbekistonda fuqarolarimiz, tadbirkorlarimiz va investorlarni har qanday vaziyatda ham ishonchli himoya qiladigan davlat bor, konstitutsiya bor, qonunlar bor.